Ajdaho jangchisi qani? Balki u qarshingdadir. Meni shunchalar ahmoq deb o'ylaysan. Ajdaho jangchisi sen emas. Oralaringizda yo'q. O. Demak, uning ismi bu. Ortga uchib borib, haqiqiy ajdaho jangchisi uyiga qaytyapti deb ayt. Va nihoyat haqiqiy raqib topildi. Bizni jangimiz doston bo'ladi. Uyiga qaytdim, ustoz. Endi bu yer seni uying emas. Men ham seni ustozing emasman. Ha, endi sizni boshqa yerga toyingiz bor. Xo'sh, o'sha bo'qani yo qo'rqitib yubordimmi?